Hozir labo qataridamiz. Mana shu labolarimiz bir boshqa narxlarni olib, sizlar bilan tanishtirib o'taman. Labolarimiz, xudo xohlasa, ancha qaytgan. Labo narxlarini bir boshdan sizlarga tanishtirib o'taman. Qo'qon moshina bozoridamiz. Navbatdagi yangiroq labomiz chiqib qoldi, 23. Yurgani 24 ming deyishyapti. 24 ming yurgan aka. Xo'p. Kraskalar toza, xudo xohlasa. Kraskalar toza. Hech qancha yurmagan. Balon holatlari mana yangi. Xo'sh. Ashka holatlarini кожа qilib qo'yishibdi. Orqalariga bunaqa qalin ko'prikdan tashlab qo'yishgan. Hop. Mana ashkalar qirilib chizib ketmagan, toza holatda bunaqa yopishtirib qo'yishibdi. Кожа dan tiniq qilishib. Bo'ling, mana yangi labo minaman deganlarga. Xo'sh. Mana shu ozodan ko'rinishi. Teylari holati. Baklari mana. Metani. Bu nechi pul deyapmiz aka? 76 dan tushib beramiz aka. 76 dan tushib berilgan holati bor, a? Telefon nomer 93lik 93lik 974 974 73 73 78. 78. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Xo'p, dokumentda muammo yo'q, a? Yo'q. Qaytdiki mosh? Boshqa qaytdik aka, Toshkent 01 turibdi. Оформление qilib olish kerak aka dokumentdan. Bo'ldi aka. Xo'p. Оформление qilib olasizlar olganlar. Navbatdagi lavamiz 24 ga 25. Kraskalar toza. Yurgani 18 ming. Balon hodlari yangi mana. Xo'p, mana gabaritlari qilinib, чётко qilib yalang qilib qo'yibdi. Xo'p. Buni orqasini ochsa bo'ladimi? Ochakchi bitta. Bunga dokument qilingan, a, tayyor, a? Xo'p. Bu qancha oladi aka? Tog'a bu? 1 tonna olarmi? Xo'p. Bu nechi pul deyapsiz, tog'a? 8600 ming kami bor. Yem bo'ladi. Yem bo'ladi. Xo'p, telefon nomer 33lik 33lik 587 587 01 01 57. 01 57. Shunga aloqa chiqishaveradi. Mashina qaytdi tog'a? Xudo xohlasa. Bitta Dokument Qo'qonda bitadi. Hop, buni bo'yi nechi tog'a? Dokumentda bormi buni bo'yi? 2 metr bordir, a? Ha, ruxsati bor. Tayyor holatda olasan, minasan degan joyi. Mana shuni ko'rsatib qo'yaylikki. Mana yonidagi laboni ko'ryapsizlar. Hajmi mana o'zlaring bilaverasizlar. Mana labo bu kuzovi bilan aloqa chiqaveringlar. Kami bor ekan. Navbatdagi labomiz rangi oq. 2024-yil ishlab chiqarilgan sanasi. Xo'sh, buni ma'lumotlar qanaqa aka? Ma'lumotlari aka, 2024-yil, kraskasi toza mashinamizda, 65 ming yurgan. Ichlari полный shumka Shumka qilingan. Ichlar o'ratilgan, qo'linglar bor. Orqasiga rezinka ham tashlab qo'ydik, tunuka qoplatilgan. Tunuka qoplatilgan, rezinka tashlab qo'yilgan. Rezinka tashlangan. Keyin qo'shimcha yana bitta 30 talik gaz balloni ham bor. Mana o'rtaga qorniga qo'yilgan. Ha, 30 talik qo'shimcha gaz balloni bor. 65 talik orqada. Orqadagi 65 taligi. Benzin baki ham joyida turibdi. Benzin baki ham joyida. 400 Benzinga kilometr yuraveradi zapravka gaz bilan. Zapravka gaz bilan 400 kilometr yuraveradi. Shu ikkoviga to'ldirsa. Ikkovini to'ldirsa. Nechi pullik to'ladi aka hozir kunda? 70 ming to'layapti. Bormi to'ladi. 70 ming degan, ha? 70 ming degan, ha. Ha. Xullas, minishga tayyor. Minishga tayyor holatda. Qanday yo'q, endi ishlatadigan mashina xudo xohlasa. Narxini Qaytdiki, mashina qaytdiki? Mashinani Nukusdan olib kelganmiz. Shu yerda bitadi dokumenti. Dokumentlar shu yerda, muammosiz. Narxini 7,5 mingdan tushib beramiz. Kam bor, so'rashaveradi. 7,5 mingdan kelishadigan holati bor. Kelishadigan joyi bor. Sizlarni olib qo'ying chiroyli qilib. Xo'p, ichlari ashka holatlari tiniq qilishib, ko'zdan qilishib qo'yibdi. Qiziqadigan odamga olib minasan tayyor holati. Tiniq qilishib qo'yibdi, issiq ham o'tmaydi ichiga. Orqalaridan issiq chiqmaydi. Ha, orqalaridan issiq. Telefon nomeri aka bunga? 77lik 77lik 737. 737 63 30. Telefon qilishaveradi, Shunga kelishamiz, aloqaga chiqishaveradi aka. Bo'ldi aka. Yana bitta yangi Labubumiz, 24 ga 25 Labubimiz chiqib qoldi. Holat tiniq. Yurgan necha dedingiz? Yurgan 12 ming, yana shu holda o'ziniki turibdi. Bitta ko'rik tashlab qo'yishibdi. Qo'ygan joyi o'ziniki. Yangi holat turibdi. Xo'sh. Magnitofoni, holatlari, pechkalari, tam holati. Zavodda qanday chiqamiz shunday ekanda. Tunuka ham qilinmagan. O'zini tiniq holat turibdi. Xo'sh, zapaska ballonlari mana tushmagan. Temir metal olib qo'yishibdi. Chiroyli qilishib. Сразу nomlarni o'tkazib olasizlar ekan. Оформить qilishga dokumenti. Keyin berilmaydi. Xo'p. Buni puli nechi pul? 8000 kam bor ekan. 8000 kam bor. Telefon nomer 97lik 97lik 289 289 0097. 0097. Shunga aloqa chiqa olasizlar. Faqat naqd. Dokument ishi bittaroq Qo'qonda. 8000 kelishadigan holati bor. Договор qilib olasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi Labubumiz rangi oq, tiniq holat turibdi ekan. Xo'p, buni yili nechi dedingiz aka? Yili 2016. 2016 salon holatlari yaxshi turibdi. 217 ming yurgan. 217 ming yurgan, Osmatov korobka ishi yo'q. Zo'r. Dokumentda ham ishi yo'q. Ketmasi bor. Ketmasi bor. Kraskalar toza. Xo'p, kraskalar toza. Bunaqa qilinib qo'ygan aka, xudo xolasa. Tayyor. Xo'p, qayerda mashinasi aka bu? Xorazm. Xorazm, dokument qayerda bizda? Chetda bitadi. O'z nomiga o'tkazib olish kerak sразу. Ha, sразу. Aha. Xo'p. Narxi nechi pul aka buni? 5,5 o'tib berilgan joyi bor. Haqiqatan mana 90 ekanda nomer. Bu etni sotilgan, bu taxmi olib. Telefon nomeri aka 90lik 057 50 55. Shunga aloqa chiqishaveradi. Tunukalar bo'lgan, tunuka xizmatlarini yopishtirib qo'yishibdi. Shunga aloqa chiqaverasizlar bemalol. Labo, yangi labo olganlar. Xo'p. Buni o'tib berilgan joyi bor ozgina aka. Xo'p, shunga aloqa chiqaverasizlar nomeriga. Tagi yangi 22-yilgi Laboyimiz. Mana shu qanotda ozgina pednos bor ekan. Chap eshikda pednos bor ekan, qolgan joyi toza. Xo'p. Salon holatlari tiniq holatda turibdi. Yurgan necha yurt tog'a? Mana shu 90 nechi. Xo'p, 93 ming ekan. 93. 93 ming yurgan, qolgan joyi yaxshi, salon holatlari, signal holatlari. To'liqlar qilishib qo'yibdi. Ashkalar qilib chizib ketmagan, tunuka fullab qo'yishib, mana yangi qilishib, o'ta tiniq holatda Laboyimiz. Xo'p, dokument bo'laverami tog'a? Chetda bitami dokumenti? Olasa generalni qilib olsa nomiga o'tkazib olsin. Mana shu chetda bitadi Qo'qonda. Xo'p, telefon nomerlar tog'a bunga? 91 91lik 693 693 9 49 23. 23. Nechi pul buni narxi? Narxi 7000 deyapmiz. Kam bor. Kami bor. Ozgina o'tib berasizlar. O'tib beramiz. Xo'p, aloqa chiqishaverasizlar. 7000 deyishyapti. Ozgina kam bor. Olgan dokumenti bo'ladi. Mashinani hamma joyi sog'lom, butun. Minishga olishga tayyor. Aloqa chiqadi. Navbatdagi Laboyimiz 2024-yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari o'zinikimi aka? Ha. Balon holatlari o'ziniki, tiniq turibdi. Xo'p. Bunga nima nazorat qilindi? Qani? O'zinikimi hamma yo'q? Hamma yo'q aka o'zi. O'zini ashifkalarida turibdi ekan, o'zini signallari turibdi. Hop, bitta polni tashlab qo'yishgan mana. Holat yurgan nechi bo'ldi tog'a? 1000 kilometr. Xo'p, 1000 kilometr yurgan. Xo'p. 1000 atrofida tom hamma yo'q o'ziniki turibdi. Xo'p, gaz balon qo'yildimi tog'a? Yo'q, hech narsa. Benzinda. Yoqil turib benzinda. Xo'p, narxi nechi pul buni? Buni ko'rsatishga kerak, o'zi yangi holat turibdi ekan. 7,5 ming deyapsiz. Kam bor. Xudo xohlasa, kamlari bor. Xo'p. Dokument chetda bitadi. Gen bo'ladimi yo оформление? Bo'laveradi. Gen, оформление hamma dokumenti bo'laveradi. O'zimizdagi nomimizda. Xo'p, mashinani chiqimi yo'q, tiniq holatda minishga tayyor. Xo'p, telefon nomer 99. 99lik 603 603 50 30. 50 30. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. 50 30 ga aloqa chiqaverasizlar. Mashinani bitta oldindan uzoqdan ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman. Mana. Tiniq turibdi ekan. 200ga. Barakasini bersin aka. 7200 ga 23 Labo. Ma'lumotlarni bilib qolaylik. 2023 2023. 68 ming yurganmiz. Bu nechtaligidan beri anaqa nima deydi? Заводской. Заводской? Заводской. Endi ruxsatnomalari bor. Hamma narsasi bor. Metangacha ruxsat olganmiz. Nechi pulga berib yuboramiz aka? 46 ga beraveramiz. 46 ga telefon nomeri aka. 97lik 557 08 85. 97 da 500 57 08 85. 0885. Bo'ldi aka, charchamanglar, bozorlangiz. Nechi pulga ketdi? Yil necha? 25 yurmagan tayyor. 84 ga ketdimi? Barakasini bersin aka, o'yinga ham sotganga ham. 2020 nechi pulga ketdi? 5800. 5800. Damas Labomi bu? Yo, Labo original. Bo'ldi, barakasini bersin. Hop aka. 2005. 2005. Damas Labomi bu? Ha, Damazlar. Nechi pul? Puli? 5000 deyapti. 5000. Kami bor. 48 ga beramiz. 48 ga telefon nomeri ayting aka. 91. 91lik 145 145 21 11. 21 11. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Zo'r aka.